Dünyadagi eng qadimiy madhiyalardan biri bu Polsha Respublikasiga tegishli bo'lgan madhiya sanaladi. Mazkur madhiya 1797-yilda Italiyada Yuzef Vibitski tomonidan Polsha legioni Napoleon Bonaparte tomonida turib jang qilgan paytda yozilgan ekan. Madhiyaning nomi esa Polsha hali o'lmadi deb nomlanar ekan. Shu singari Polsha haqidagi eng qiziqarli ma'lumotlarini Turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Polsha qiroli Kazimir 4-chini tarixiy bitiklarda Yevropaning otasi nomi bilan tilga olishgan. Buning sababi esa uning avlodlarining barchasi Yevropaning turli nuqtalariga qirol va qirolicha, yana bir o'g'li esa kardinal bo'lgan ekan. 1939-yil 1-sentyabrda Germaniya urush e'lon qilmay turib, Polshaga bostirib kirdi. Bu esa o'z navbatida 2-chi jahon urushini boshlab berdi. Germaniya askarlaridan bir guruhi bu urushga maxsus topshiriq bilan borgan bo'lib, ular Iso Masihning qovurg'asini tagiga sanchilgan Longin nayzasi, ya'ni taqdir nayzasini qidirishgan. Tarixdan ma'lumki, mazkur nayzaning bugungi kunda 4-ta nusxasi bo'lib, ulardan biri Polshada saqlangan va u aminmizki Gitlerning qo'liga yetib borgan. Krakovda joylashgan Yagillon universiteti Polshadagi eng qadimiy, Markaziy Yevropada esa qadimiyligi bo'yicha 2-chi o'rinda turar ekan. Ushbu universitetga 1364-yilda Polsha qiroli Kazimir 3-chi asos solgan ekan. 2-chi jahon urushi davrida Polshaning Osvensim shahrida eng dahshatli Auschwitz-Birkenau deb nomlangan konslager ochiladi. Mazkur konslagerda 1 million 100 ming ta'sir siklop B gazi bilan o'ldirib yuborilgan bo'lib, asirlarning 90% yahudiylar bo'lishgan ekan. Auschwitz-Birkenauda asirga olinganlarni birinchi ommaviy qirg'in qilish 1941-yil sentyabr oyidan boshlangan ekan. 2-chi jahon urushi davrida eslab qoling, birinchi o'limga hukm etish 1939-yil 2-noyabrda amalga oshirilib, o'shanda ham bu jazo polshalik ikkita askarga nisbatan qo'llangan ekan. Ularning aybi esa fashistlarning plakatlarini devordan olib tashlab, yirtgani bo'lgan ekan. Polshaliklar Nobel mukofotiga sazovor bo'lish bo'yicha yaponlardan, xitoyliklardan, hindistonliklardan va avstraliyaliklardan oldinda turadi. Endi fakt keltiramiz. Polshaliklar shu kungacha 17-ta Nobel mukofotiga ega bo'lishgan. Yevropada eng qadimiy restoran Pishnitsa Shvidniska hisoblanar ekan. E'tibor bering, ushbu restoran Polshada joylashgan bo'lib, unga 1275-yilda asos solingan. Restoran shu yildan buyon faoliyatini to'xtatmay kelyapti. Polshaliklar pivo iste'mol qilish bo'yicha jahonda 3-chi o'rinda turadi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, har bir polshalik 1 yilda 92 litr pivo iste'mol qilar ekan. Eslatib o'tamiz, pivo iste'mol qilish bo'yicha 1-chi o'rinda Chexiya va 2-chi o'rinda Germaniya turadi. Polshaliklarning 95% katolik nasroniy sanaladi. Bu mamlakatda katolik nasroniylik shu darajada qo'llab-quvvatlanadiki, Polsha telekanalida hatto Rim papasiga bag'ishlangan kanal ham bor. Polsha Respublikasining konstitutsiyasi Yevropadagi eng qadimiy konstitutsiyalardan hisoblanadi. Ushbu konstitutsiya 3 may deya nomlanib, u 1791-yilda qabul qilingan ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting, like bosishni unutmang. Eng yangi ma'lumotlar oldinda.